Endi uni yosh bolaligini undan ham o'tkazib yuborardi. Juda o'tkazib yuborardi. Endi uni manga qilgan ishlari, uni qilgan hazillarini yetish iloji yo'q-da. Boyagi aytdim-ku, tantiligi ham bor edi-da buni. Tantiligiga qadar mardligi ham ko'p ustun turardi. Uyushtirishga, qo'shilishga bekor o'z yolg'iz qolish yomon ko'rdi. Özün keragin, fariza.
shunaqa xususiyatlari bor edi. Qayvoding narsani, ey dedi. Ma'mola mana futbol o'ynamaymizmi dedi menga qara bir kun. Qodiray gap gapirsang-chi dedim. Shunda Ahrol Usmonov aytdi. Mana qara bu yoqqa kelgin dedi. Ha ekan. Kamandaga kamanda futbol o'ynaysanmi dedi. U hayron qoldi. Ke menga qaradi. Nima qayt? Mana keyin so'rayapti dedim. Tashqaridan odam olib kelish yo'q dedim. Qoyil. Shopiring bormi, apparatching bormi dedim. Sozir hammasini taniymiz dedim. Sanamdim. Faqat shu odamlarni o'zi o'ynaydim. Bu samimiy do'st uchun. Shu alanani ham boshlab oldi. Xalif oldinga qarab intilmoqda. Yashaqorroq, shavvoz shumqor, lekin to'p oldirib qo'ydilar. Uni yutdik. Yutsak xursandligini ko'rsatdim xurdim menga. Bu erimni men bilan Malika Tirkatash fabrikasiga borib, Malika zakaz qildirdim. Muhurni yozdirtiribdi. Varatarimga alohida bo'lsin dedi. Muhurni qarayib turib yurishdi. Nomer talash yosh bola, xuddi nomer bir narsani xalqi beradi-yu, men bilan nomer talashyapti-da. Yana muhurni qarayib kamanda. Keyin Roshan Komilov bilan o'ynaymiz dedi. Nurda Haydar bilan o'ynaymiz dedi. Endi yetti ikkita okam bor mana. Yana hech nimaga aralashmaydi. Suvda quruq chiqib turadi. Aldan badan muhurni xolik qilsa sabab Elmurod Islomov ardangida oldinda. Men anchadan beri muhurni xolik qilib futbol o'yinlarini kuzataman. Nazarimda bu kun sayin o'syapti, o'syapti. Mana hozir yana oldinga o'tib oldi. Qarang. Hal qoldi-ya. Menimcha koptoga pul yopishib ketish kerak. Qarang, unda o'yin yana ham qizib ketadi. Men agar menga qo'yib bersa, kechirasiz shu qisir-qisir masalalarini ham futbolni o'rtasiga qo'yib. Mancha o'yin yana jonlanar deyman-da. Chunki hozir shu qisir bo'lmaganligi uchun balkim. Kim bilan o'sha kamandan qahr bilan o'ynaymiz esimda yo'q-ku. Elmurod Islomov qarang. Elmurod. Do'kondan o'rtan san suv olib kelsam, buni olib kelsam, latok ochib qo'yibdi. Muhrimni. De, nari kamandaga bermaysan dedi. O'zi arzimagan-da, o'zi to'rtta kokka bo'lsa, to'rtta fanda to'rtta suv bo'lishi mumkin. Maza qilish uchun bermaysan deb turibdi-da. Bermaysanlar dedi. U ham o'zimiz oshnog'ar chanqovatdi. Yo'q dedi, bermayman, o'zlari olib kelaring deb qo'yadi. Jahli chiqqan kamandasi shu ma'lum miqdorgacha hazlashib qo'yardi-da. U bu turibdi shunda, atib bir 5-10 daqiqa ushlab turardi. Maza qilish uchun. Top bug'urdan olib ketdilar. Juda xavfli vaziyat. Uda! Gol! Qo'rqalar. Qo'rqalar. Ey, qara qaray. Shohobni xolis qilib qaray. Hatto bolak, hakajara sokvardir shekilli. Ya, yaxshi. Mana ishqivozlar, mana Qusiddin Xoliqov mashhur kompozitor, mana shu o'yinda o'z qissasini bir tomoshabin sifatida qo'shyapti. Mana bu yosh yigitcha, Muhriddin Xoliqov o'g'li, shundaychi. Katta bo'lsa Ahmad akamga shogird tushadi. Mana bu Vohob sastavda o'rtalar. Ana Muhriddin Xoliqov Qahorjon, Qahor yaxshi, doirachi ham yaxshi o'yinchi. Elmurod Islomov jahl bilan oldinda, qarang, Mishel Platinini o'ziga. Xudoy tavba qildi. Kelishini qarang. Hozir gol bo'lishi aniq, o'rtoqlar yaqinlashib keldi udar. Nahotki, nahotki. Ana yigit Maradona go'sh oshirib berdi. Qarang, oshirib berdi, qarang. Afsus Maradona doira chalishni bilmaydi. Lekin Elmurod Islomov doirani ham qoyil qildi. Kishining mehmon do'stligi, odam oxirligi. San'atkorlar bir joyga yig'ilib qolsa ko'p shu gap bo'ladi. Muhr akam ketdi, o'tirishlar ham to'xtab qoldi. Haqiqatda shunaqa. Odam hamma artistlarning boshini bir joyga qo'shardi. Shu yurishida, shu to'polanchiligida. Xolimda gitara. Qo'limda gitara, duxtara, duxtara. Ahon Jamadali. Bo'yda ko'rsam. Bitta mani masalan yaxshi ko'rib telefon qilib turadisan. Yo'q, hamma san'atkorlarga bir-bir eslab telefon qilsa yaxshi bo'lsa. Sen boshqamisan, kechasi birda ham mehmon chaqirib o'yga oborurlardi, soat 3 da ham chaqirib olardi. Kechasi 2 da ham aytib kirib kelaverardi o'zidan o'zi. Qanaqadir boshqacha inson. Soat 2 mi, 3 mi kechasi telefon qilib turib, "Kela, eringizni uyg'oting. Tez menga yetib kelsin" dedi. Xotinim hech kimga kechasi soat 2, 3 da telefonni berdirmasa ham, yubormasa ham, lekin Muhr akam aytgandi, buzak ko'rdi. Oqsoqqalamdirdi. Hojiga bo'lsa-ni hojiyim deb qo'y, hazlashib gapiradi. Hojiyim deb namangancha gaplashib. Men bilan kuniga yotib chiqqan 5 marta telefon qilmay iloji. Gapiradigan gapmi? Ey hojim, qaylaysiz.